Assalomu alaykum, aziz Gulshod ashulalarim, kuzatuvchilar. Mana bugun bizda yangi Gollandiyadan tugunlarimiz kirib keldi. Kimga kerak bo'lsa, заказ berishinglar mumkin bemalol. Telegramimizga "Yashil olam" deb o'z bersalaring chiqadi hamda 91 666 89 82, 91 666 89 82, shu raqamlarga Telegramdan yozsalaring, kanal linkini tashlab beraman. Bemalol заказ qilishinglar mumkin. Ko'rib turganlaring aglonema Green Light degan sorti. Mana, ko'zlari ikkitadan bo'ladi, kattagina. Adashmasam, 380 mingdan. Shunaqa kurkuma degan gullarimiz kelgan. Mana shunaqa gul ochadi, rosa chiroyli. Bularimiz narxi 135 tanada, adashmasam. Hop, shunaqa aglonemalarimiz kelgan, dratsenalar kelgan, katta bo'ylari 220dan. Keyin anaqa aglonemalar kelgan har xil narxda. Hop, antiuriumda shunaqa фиолетовый gullari kelgan, qizil gigant sortlari kelgan. Bu Gollandiyaniki, Xitoyniki emas, Gollandiyaniki. Mana sortidan bu, adashmasam, 220 edi. Telegramda aniq narxlari bor. Hop, keyin mana shunaqa difenbaxiyalarimiz kelgan, ko'pgina maroba, 185 mingdan, kattagina, Gollandiyaniki. Mana, Gollandiyaniki, yonida mana детка lar chiqaryapti. Gollandiyaniki, juda katta bo'ladigan sortlari bular. Keyin mana shunaqa filodendronlar kelgan, Salidori sorti, juda chiroyli, judayam katta bo'ladigan sortlari, 235 mingdan. Keyin mana shunaqa dratsena, Gollandiyaniki dratsenalar kelgan, uch ko'zdan, 85 ming edi narxi, adashmasam. Juda chiroyli sort, katta bo'lsa chiroyli bo'ladi. Keyin mana shunaqa kofe daraxtchalarimiz kelgan. Bular arabik kofe, arabika, kofe tugadigan, kofe tugadi, juda chiroyli. Mana, orasida kofelari bor. Mana. Juda chiroyli gul. Gollandiyaniki, Xitoydagi emas. Mana shuni berib tursalar ham bo'ldi, o'saveradi. Juda beozor zo'r кружка lari bilan, 135 ming, shu atrofida edi narxi. Keyin Fridman degan Gollandiyani o'sha gigant aglonemalari kelgan, 300lar atrofida. Ichida детка lari bor, katta katta, mana ko'rinishlari. Keyin nima, Chinta Queen, adashmasam, Chinta Queen edi nimasi. Aglonemalar ikkitadan куст i ichida, 185 mingdan куст i. Mana, ikkitadan, bitta emas, ikkita куст i, ikkita. Bemalol ikkitaga bo'lib olsalaring bo'ladi. Keyin zamiokulkas qora gollandiyaniki kelgan, 205 mingdan. Ichida kartoshkalar ko'pgina bo'ladi, bo'ylari uzun. Keyin mana shunaqa Crown sorti kelgan difenbaxiyalarimizni, 700 ming bunisi. Keyin bunaqa difenbaxiyalarimiz keldi. Bu ham сортовой, gigant bo'ladigan, Gollandiyaniki. Keyin gruntlarimiz bor, boshqa gullarimiz ham bor. Bemalol Telegramga kirib, qo'shilib, заказ berishinglar mumkin. Nomerlarimizni aytib o'tdim. Hamma joyga доставка miz bor, bemalol доставка qildirsalar ham bo'ladi, yetkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.